Assalomu alaykum, millat obunachilari, подписчик larimiz, подписчик bo'lmaganlar, Lada ishqibozlar, avto ishqibozlar. Mana sizlarga yana bitta ajoyib yangiligimiz tayyor bo'ldi, Xudo xohlasa. Balonlargacha mashinani ko'rib odam o'zi quvnaydigan darajada, Xudo xohlasa, tayyor bo'ldi. 54 talik propan 4 поколение gaz balonlargacha qo'yib qo'yildi. Qo'yib qo'yilgan. Qo'yib qo'ymadik, bu o'zi bor edi. Mana qo'yilgan. Salonlarimiz, mashinamiz краска lari toza. Orqa сиденья largacha подогрев qiladigan eng full pozitsiyada bo'lgan Enjo Pro Extra Crossimiz mana tayyor bo'ldi. Qora rangdagisi. Ko'ringlar. Aloqaga chiqinglar, ekranimizga telefon nomerimizni qo'yib qo'yaman. 148 ming, o'zi 149 ming kilometr yuribdi mana. Mashinamiz toza, подножка largacha qo'yib qo'ydik. To'rtta мягкий balonlar, baraban, diska, колодка lar, xullas kalom, mashinamiz o'ta ideal holatga chiqdi, Xudo xohlasa. Aloqaga chiqinglar bemalol. Buni narxini kelishtirib, iloji boricha yengilroq qilishga harakat qildik. 8800 dollar deb qo'ydik, albatta ozgina kelishadigan joyi bor. Bemalol telefon qilib murojaat qilishinglar mumkin. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha salomat bo'linglar. Yangiliklar kutinglar, подписка bosmagan bo'lsanglar, подписка bosib qo'yinglar. Albatta har bitta bo'layotgan yangilikdan boxabar bo'lib turasizlar, Xudo xohlasa.